Любой tarafdan qarang, manalarni ozgina qilib qo'yish kerak ekan, lekin. Qani? Bu kameraga ko'rinmayapti, ладно, ko'rsatamiz. To'sib qolma. Не, ko'rsataylik, bo'pti. Да, по мелочи. Monon bilan mono sepilgan ekan. Крыло и этот kapot. Да. Любой tomon oldi, mana oldidan ol. O'zi aka, в целом mashina o'zi full aka. Наоборот, hammasi bor ekan. Bunday tursam, uzoqroq oldi. Qani? Bunday tursa yarashar ekan. Qani? Oy. CLS orzu qilaman minishni. Yani bu ham shuni nimasidan, nima deydi, avlodidan. Да, ashuni sortidan bu. Да. Ну, плюс минус почти bir xil aka Lekin ular. CLS, согласись, более брутальный roq turadi. Конечно. Bu mashina menimcha yosh ham tanlamasa kerak и pul ham tanlamasa kerak. Ayollarga ham, erkaklarga ham, yoshi kattaga ham, yoshi kichkinaga ham yarashib ketaversa kerak bu. Ну, конечно. Misol uchun BMW агрессивный da, u женский emasda mashina. А Mercedes klassika такой. Sportsmeniga ham,